Bismillahirrohmanirrohim. Maymunlar sayyorasi. Bunday manzara qarshisidagi hayratimizni ta'riflash oson emas. Kichik bir nuqtaday miltirab ko'ringan yulduz bugun ko'z o'ngimizda kattalashib borardi. U yaqinlashganimiz sayin apelsin rangidan qizilga to'qarib bordi. Biz uchun yangi quyosh chiqayotgandi. Uning rangi qizg'ishroq bo'lib, haroratini his qilib turardik. Kemamiz ancha sekinlagandi. Betelgeuse yulduziga yaqinlashgach, uning ulkanligidan hayratga tushdik. Antelli avtopolyotni yoqgach, astronomik jihozlarning yoniga borib, yulduzni ko'zdan kechira boshladi. Ko'p o'tmay yulduzning 4 sayyorasi borligini aytdi va masofalarni hisobladi. Ulardan biri kema orbitasiga muvozi orbitada harakatlanayotgandi. Kattaligi Yerning hajmiga juda yaqin bo'lib, atmosferasida kislorod va azot bor edi. Betelgeyzdan uzoqligi Yerning Quyoshdan uzoqligiga nisbatan 30 barobarligiga qaramay, harorat Yerniki bilan bir xil edi. Demak, Betelgeyz yirikligiga qaramay juda qizdirib yuboradigan yulduz emas. Ilk manzil sifatida shu sayyorani tanladik. Boshqaruv tizimiga kiritilgan tezkor buyruqlardan so'ng kemamiz sayyora atrofidagi orbitaga kirdi. Bir qator uskunalarni olgach, sayyorani bemalolroq kuzatishga kirishdik. Teleskop orqali qit'a va o'rmonlarni ko'rdik. Kemada qo'nish moslamasi yo'q edi. Biroq har ehtimolga qarshi kerakli choralarni ko'rib qo'ygandik. Kemada 3 ta kichik raketa mavjud bo'lib, biz ularning qayiqlar der edik. Shularning biridan foydalanishga qaror qildik. O'lchov uskunalarini va Hektorni o'zimiz bilan oldik. Bu kichik shimpanze ham skafandrni kiydi. Undan qanday foydalanishni bilardi. Kemamiz esa hamon orbitada aylanib yurar, undan 1 santimetr ham tashqariga chiqib ketmasligini bilardik. Bunday sayyoraga kichik qayiqda tushish qulay edi. Sayyoraning qalin atmosferasiga kirishimiz bilan professor Antelli havodan namuna olib tahlil qildi. Sayyoraning havosi Yerniki bilan bir xil ekan. Shitob bilan pastlayotganimiz tufayli maza qilib sevinishga fursat bo'lmadi. Yerdan 50 mil balandlikda edik ayni paytda. Kichik qayig'imiz avtoboshqaruvda bo'lgani uchun yaqinlashayotgan sayyorani tomosha qilishdan boshqa ishimiz yo'q edi. Sayyora chindan ham Yerga o'xshardi. Unga yaqinlashganimiz sayin buni yanada chuqurroq anglab borardik. Oddiy ko'z bilan ham qit'alarning chegaralarini ko'rish mumkin edi. Atmosfera yorqin bo'lib, yashilsimon rang ba'zan sarg'ish tus olardi. Ummonning rangi och moviy. Unda ham bir qism yashillik bor edi. Ammo quruqlikning dengiz bilan tutash joylari g'alati edi. Mazkur sayyoraning topografiyasi Yerning topografiyasiga o'xshamasdi. Sayyorada sivilizatsiya bor edi. Bir shahar ustidan uchib o'tdik. Anchagina katta ekan. Keng yo'llari yoqasida daraxtlar tizilgan mashinalar qatnab turardi. Shaharning go'zal me'morchiligiga bir rov ko'z tashlashga ulgurdim. Ko'chalar keng, oqqa bo'yalgan, uylar bir qator qilib qurilgan. Shahardan ancha olisga qo'nishimizga to'g'ri keldi. Avval shudgor qilingan dalalar, keyin esa ekvator o'rmonlariga o'xshash qizilga tortuvchi qahvarang daraxtlar ustidan o'tdik. Endilikda juda pastlab uchayotgandik. Bir yaylovdagi katta yalanglikni ko'rgach, kapitan shu yerga qo'namiz deb qaror qildi. Uskunaga kerakli buyruqlar kiritildi. Tormoz berilgach, baliqqa ko'zi tushgan chag'alayday bir lahza havoda muallaq qoldik. Shunday qilib safarimizning 2-yilida notanish sayyoraning yaylovdagi maysador ustida qo'ndik. Yerga tushgach bir muddat jim harakatsiz qoldik. Ehtimol tashqaridan bu g'alati ko'rinar, biroq hayratimizni bostirish va quvvatimizni to'plash uchun biroz bo'lsa-da tin olishimga muhtoj edik. Hayratomuz safarimiz nihoyalanib, o'z dunyoyimizga o'xshash sayyoraga qadam qo'ygandik. Biz ustidan uchib o'tgan shahar madaniy sayyorada ekanimizni ko'rsatib turardi. Ammo undan keyingi ulkan o'rmonni hisobga olsak,
Ayni paytda sivilizatsiyadan ancha olisdaligimizni taxmin qilish mumkin edi. Nihoyat o'zimizga keldik. Qayiqning illyuminatorlaridan birini ochdik. Havo chiqib ketgandagi shovqin eshitilmadi. Demak, tashqaridagi bosim ichkaridagi bilan bir xil. Sayhonlik atrofini o'ragan o'rmon devorday yuksalib turardi. O'rmonda bir sas eshitilar, na bir harakat ko'zga tashlanardi. Havo issiq, lekin chidab bo'lmaydigan darajada emas. Taxminan 25 daraja. Hektor bilan qayiqdan tushdik. Professor Antelli atmosferani yaxshiroq metodda yana bir bor tahlil qilishni istadi. Natija ajoyib. Ichida turli nisbatdagi kamyob gazlar bo'lishiga qaramay, havoning tarkibi Yerniki bilan bir xil edi. Shunday esa-da, ishonch hosil qilish uchun dastlab shimpanzening shlemini yechib ko'rdik. Hektor maysalarda shod umbaloq oshgach, o'rmon tomon chopib ketdi. Hayhallashimizga qaramay, bir daraxtga tirmashib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Skafandrlarimizni yechgach, erkin gaplashish imkoniga ega bo'ldik. Bir-birimizni ovozimizni eshitib hayratga tushdik. Tortish kuchi borligini bilmaganimiz uchun ehtiyotkorona tarzda bir necha qadam bosib ko'rdik. Biz ko'rgan sayyora Yerning egiziga ekan. Hayot bor. Ba'zi daraxtlarning bo'yi 45 metr. Ulardagi namlik Yerdagi daraxtlarnikidan ko'p edi. Bir ozdan so'ng hayvonot olami ko'zga tashlandi. Katta qora qushlar kalxatlarday vazmin qanot qoqib uchardi. Mayda qushlar esa cho'g'irlashib bir-birini quvvatlardi. Qo'nishimizdan oldin shaharni ko'rganimiz uchun sivilizatsiya borligiga amin edik. Biroq biz turgan yer taraqqiyotdan ancha olisdaligi ham aniq edi. Aqlli jonzotlar, insonlar deyishga hali jur'atimiz yetmasdi. Sayyora yuzasiga ishlov berishgandi. Shunga qaramay, atrofimizdagi o'rmonlar kimsasiz ekanligi shundoqqina ko'rinib turardi. Hayron qolarli yeri yo'q. Osiyoning turfa hududlarida odam qo'li yetmagan o'rmonlar bisyor. Bu yerga tezroq nom qo'yishimiz kerakligi haqida o'ylardik. Yerga o'xshagani tufayli unga Soror deb nom berdik. Vaqtni yo'qotmay tekshiruvni boshlash maqsadida o'rmonga kirdik. Tabiiy hosil bo'lgan so'qmoq bo'ylab yurdik. Artur va mening qo'limda miltiq bor edi. Professor esa qurol o'rniga boshqa narsalarni ko'tarib yurishni ma'qul ko'rardi. Ildam qadam bosardik. O'zimizni shunday yengil his qilayotgandik. Safar chog'ida oshgan vaznimiz yana o'z holiga kelgani uchun 10 yoshga yasharganday bo'ldik. Bir qator bo'lib borar, ora-orada Hektorni chaqirardik. Oldinda ketayotgan yosh Artur to'xtab qo'li bilan qulog'iga ishora qildi. Uzoqlardan oqar suvnikiga o'xshash ovoz eshitilayotgandi. O'sha yoqqa burilganimizdan so'ng tovush yanada kuchaydi. Sharsharaning sadosi ekan. Yaqinlashgach qarshimizdan chiqqan manzarani ko'rib uchalamiz ham dong qotib qoldik. Billurday tiniq suv keng sathga yoyilib, yuksak-yuksaklardan ko'l uzra to'kilayotgandi. Ko'lning suvi tip-tiniq bo'lib, unda sayyoraning yashil tusi aks etib turardi. Ko'l yoqasi qumloq edi. Har tarafda kichik, uchi o'tkir xarsanglar ko'zga tashlanardi. Havo issiqligi bois suvning jozibasi meni ham, Levaynni ham o'ziga tobora kuchli jalb qila boshladi. Kiyimlarimizni yechib suvga tushishga chog'landik. Biroq professor sayyoraga begona ekanimiz bois ehtiyot bo'lish kerakligini ta'kidlab, bizga to'sqinlik qildi. Bu suv notanish, xavfli suyuqlik bo'lishi ham mumkin. Professor ko'l yoqasiga borib, engashib qaradi. Barmog'ini ehtiyotkorona tekkizib ko'rdi. Keyin bir hovuch suv olib hidladi. Tili bilan tekshirib ko'rdi. O'ziga o'zi gapirayotganday. Bu suvdan boshqa narsa bo'lishi mumkin emas, dedi. Qo'lini suvga tekkizish uchun yana egilganda vujudi toshday tek qotib qolganini ko'rdik. U hayrat bilan xitob qildi. Barmog'i bilan qumda ko'rgan narsasiga ishora qildi.
O'sha lahza hayotimdagi eng yovvoyi hisni tuydim deya olaman. Tepamizda ulkan qizil sharday turgan Betelgeyzning nurli sohilida inson oyoq izi shundoq ko'rinib turardi. Ayol kishining oyoq izi, dedi Artur. Uning ovozi bo'g'iq chiqdi. Bunga hayron qolmadim. Men ham shu fikrda edim. Bunday ingichka va kichik oyoq izi ko'nglimni bezovta qila boshladi. Odamning oyoq izi ekanligi borasida yanglishishimiz mumkin emas albatta. Iz bola yoki jussasi kichik erkakka tegishli bo'lishi ham mumkin edi. Biroq ko'proq ayolnikka o'xshardi va shunday bo'lib chiqishini butun qalbim bilan istayotgandim. Demak, sororda insonlar bor ekan, dedi past ovozda professor Antelli. Keyin yelkasini qisib qo'ydi va biz bilan birgalikda sohilda yana iz qidirishga kirishdi. Aynan shu yaratiqqa tegishliligi aniq bo'lgan boshqa izlarni ham ko'rdik. Biroz oldinda borayotgan Levayn sohilning quruq qismiga ishora qildi. Bu yerdagi izning nami hali qurib ulgurmagandi. Salgina avval shu yerdan o'tibdi, dedi yigit hayajonlanib. Cho'milayotgan ekan, kelganimizdan keyin qochibdi. Oyoq izlari ayol kishiga tegishliligi borasida ham fikr edik. Shu bois u yaratiqni ayol deb tilga olayotgandik. Atrof javonibni diqqat bilan ko'zdan kechirdik, o'rmonga tikildik. Biroq na bir narsani ko'rdik, na bir narsani eshitdik. Professor yana yelka qisib qo'ydi. Vaqtimiz mo'l, modomiki bu suvda inson cho'milgan ekan, demak bizga ham xavf yo'q. Professor darhol yechinib, do'mboq vujudini sarin suv ixtiyoriga topshirdi. Uzoq safardan so'ng ko'lning salqin suvi so'nggi topilmamizni yodimizdan chiqardi. Faqat Levayn o'ychan ko'rinardi. Qovog'i soliqligi uchun endi mazax qilishga chog'langanimda sharsharaning ko'lga quyiladigan yerda turgan bir ayolni ko'rdim. Uning menda qoldirgan ilk taassurotini ta'riflashga tilim ojiz. Betelgeyzning qizg'ish nurlari ostida yelkasiga tushayotgan tomchilarga parvo qilmay turgan sororlik bu sohib jamolni ko'rib, nafasim bir lahza bo'g'zimga tiqilib qoldi. Ha, bu ayol edi. Yoshgina qiz, sororlik ma'budi bo'lmasa agar, ulkan quyosh ostida tanasining mahram joylarini yashirishni lozim ko'rmay g'oz turardi. Egnida yelkalariga yoyilgan sochlaridan boshqa hech nima yo'q edi. Levayn va men nafas olishga ham jur'at qila olmayotgandik. Hatto professor ham uning go'zalligi qarshisida lol qolganday tuyuldi menga. Tizzalarini xiyol bukkan holda oldinga egilgancha uryon ko'ksini biz tomonga qaratib suzishga hozirlangan g'avvosday qo'l va yelkalarini biroz orqaga tashlab turgan bu notanish ayol bizni kuzatayotgandi. Nigohlarida hayrat alomati zuhur topgandi. Yanada diqqat bilan tikildim. Nigohlari keskinlashdi. Tanam toshday qotib qolganini his qildim. Chunki uning ko'zlarida men uchun notanish qandaydir g'ayritabiiylik bor edi. Bu g'ayritabiiylikni tahlil etish yoki tabiiy sabablarni topishim mumkin emasdi. Shunchaki bizning nasldan keskin farq qilishi haqida o'ylayotgandim. Ko'zlari kulrang edi. Bunaqasi bizda uchramaydi. Biroq keskin farq ko'zlarining rangida emas, nigohlarining bo'mbo'sh ekanida edi. Ilgari menga tanish bo'lgan telba bir ayolning ma'nosiz nigohlarini eslatib yubordi uning qarashlari. Yo'q, bu nigohlarni devonaning nigohlariga mengzab bo'lmaydi. U qiziquvchan nigohlarimizga o'zining nishon bo'lganini tushungach, to'g'rirog'i ko'zlarimiz to'qnashgach, xuddi qattiq larzaga tushganday cho'chib boshini yonga burdi. Uyalgani uchun bunday qilmagani ayon edi. Haddan ziyoda hayajon tufayli nigohini olib qochgandi. Dosh berolmadi. Ko'zlarimiz to'qnashgach, nigohim tobiga negadir dosh berolmadi. Boshini burib, ko'z qiri bilan hamon bizni kuzatayotgandi. Aytganimday bu ayol, deb shivirladi yosh Levayn. U titroq ovozda pichirlab gapirgan bo'lsa-da, ayol eshitdi. Munosabati juda g'alati edi. Kutilmaganda sapchib tushdi. Harakatlari shunchalar yengil va chaqqon ediki, qochishga shaylangan hayvonga o'xshardi go'yo. Bir ikki odim ortga tisarilgach, to'xtadi.
vujudini qoyalar yashirdi. Endilikda boshining bir qismini va hamon bizga tikilib turgan bir ko'zini ko'rib turardim. Ayolning qochishga shaylanganiga guvoh bo'lganimiz uchun nafas olishni ham unutib tosh qotib qoldik. Bir necha daqiqadan so'ng u yana jur'atlandi va tag'in boyagi joyga keldi. Biroq Levayn hayajon zo'rligidan tilini tiyib turolmadi. Hayotimda sira bunchalik deb gap boshlamoqchi bo'ldi. Birdan jimib qoldi, chunki ayol yana qoya ortiga yashiringandi. Aftidan inson ovozi uni dahshatga soladi. Professor Antelli jim bo'lishimiz uchun qo'li bilan ishora qildi. Keyin ayolning borligi hech qanday ahamiyat kasb etmaganday quloch yoyib suzishga kirishdi. Biz ham unga ergashdik. Natija ajoyib bo'ldi. Ayol yana ochiqlikka chiqish bilan kifoyalanmay, harakatlarimizga juda qiziqayotganini bildiruvchi harakatlar qila boshladi. Uning o'zini tutishi qiziqishimizni yanada oshirdi. Egasi suzayotganda qirg'oqda qolgan kuchukchaning harakatlarini hech ko'rganmisiz? Sohibining ortidan suvga sakrashni xohlaydi, biroq unga jur'at etolmaydi. Goh u yoqqa, goh bu yoqqa yuguradi, suv yoqasigacha keladi. Yana orqaga tisariladi, vovullaydi va yana nari-beri borib kela boshlaydi. Bu ayolning harakatlari ham shu kuchukchaning harakatlarini yodga solardi. Shunda ayolning ovozini eshitdik. Bu ovoz uning hayvonnamo harakatlariga mos edi. Endi suvga sakramoqchiday qirg'oqda turar, raqs tushayotgan kabi yugurishini bas qilgandi. Og'zini ochdi. Bir chetda uni zimdan kuzatayotgandim. Gapirishini, baqirishini, hayqirishini kutayotgandim. Dunyodagi eng ajib tilda gapirishini umid qilayotgandim. Biroq bo'g'zidan g'alati tovush chiqarishi yetti uxlab tushimga ham kirmagandi. Bu tovush og'zidan yoki tildan emas, to'g'ridan-to'g'ri bo'g'zidan chiqqandi. Xursand hayvonning bo'g'zidan chiqqan tovush. O'ta qiziqayotganimizga qaramay, bee'tibor holda suzishda davom etishimiz uning bir qarorga kelishiga sabab bo'ldi. Chog'i qoyadan sirg'anib tushdi. Bo'rtib chiqqan toshlarga tutunib biz tomon kela boshladi. Harakatlari mohirona edi. Sharshara hosil qilgan harir parda ortidan tillarang vujudiga quyoshning zarra nurlari urilib sinayotgandi. Kichik va tekis xarsang ustiga kelgach, bir muddat bizni kuzatib turdi. Keyin suvga kalla tashlab yonimizga suzib keldi. Biz bilan o'ynamoqchiligini tushundik. U g'alati o'yin boshladi. Biz tomon suzib kelib to'xtar, qo'l yetar darajada yaqinlashgach, birdan sho'ng'im nariga yog'imizdan chiqardi. Bu bolalarga xos o'yin, ammo notanish go'zalni o'zimizga o'rgatish uchun boshqa choramiz yo'q edi. Professor Antelli bu o'yinni bajonidil o'ynayotgani e'tiborimdan chetda qolmadi. O'yin uzaygani sayin charchab, hansirab qoldik, lekin hech birimizni o'yinni to'xtatish niyatimiz yo'q edi. O'yin uzaygani sayin charchab, hansirab qoldik, lekin hech birimizda o'yinni to'xtatish niyati yo'q edi. Shuncha vaqt davomida notanish go'zal biror marta kulmadi. Bir muddat so'ng bezovtalana boshladim. Sababini esa bilmasdim. Boisini anglagach, yengil tortdim. U kulmas, qahqaha otmasdi. Biz bilan o'ynashdan xursandligini bo'g'zidan chiqqan hayvoniy tovushlar orqali ma'lum qilayotgandi. Bir tajriba o'tkazishga qaror qildim. Kuchukday 4 oyoqlab suzgani ko'yi yonimga yaqinlashganda nigohlarini olib qochishga imkon qoldirmay, ko'zlariga tik qarab jilmaydim. Natijasi hayratlanarli bo'ldi. Birdaniga to'xtadi. Ko'ksini bo'ylagan suv ichida tik turdi. O'zini himoya qilmoqchiday qo'llari bilan yuzini to'sdi. Keyin ters o'girib sohil tomon suzib ketdi. Suvdan chiqqach to'xtab qiya o'girildi va qo'rqak hayvon kabi so'roq ifodasi bilan menga qaradi. Tabassum lablarimda qotib, yana unga bee'tibor suza boshlaganimda, ehtimol bizga nisbatan ishonchi tiklangan bo'lardi. Biroq boshqa hodisa bunga to'sqinlik qildi. O'rmondan qandaydir ovoz eshitildi.
Shoxdan shoxga sakrayotgan do'stimiz Hektorni ko'rdik. U daraxtdan daraxtga sakrab yerga 4 oyoqlab tushdi. Bizni yana ko'rgani uchun shodon tovushlar chiqara boshladi. Kichik shimpanzeni ko'rgan ayolning reaksiyasi kutilmagan bo'ldi. Ashaddiy dushmanni uchratganday hurpayib oldi. Barmoqlarini hayvon panjasiday ochdi. Qoyalar tomon asta chekina boshladi. Yuzida adovat alomati namoyon bo'ldi. Hektor uni payqamay yonida o'tayotganida ayol birdan tashlanib qoldi. Vujudi yoyday taranglashgandi. Bechora hayvonning bo'g'zidan changalladi. Kichik vujudini oyoqlari ostiga olib bosdi. Hujum shunchalar kutilmaganda ro'y berdiki, to'xtatib qolishga fursatimiz bo'lmadi. Maymun qimirlashga ham ulgurmadi. Bir necha soniyada harakatsiz qoldi. Ayol o'rnidan turganda Hektor allaqachon jon taslim qilgandi. Men safarimiz davomida ko'rgan yorqin yulduz Novadan ilhomlanib, Nova deb ism qo'yganim bu sarvqomat ayol beziyon uy hayvonni ko'z o'ngimizda o'ldirgandi. O'zimizni qo'lga olib Hektor tomon otilganimizda ancha kech qolganimizni bilib turardik. Nova o'zini himoya qilmoqchiday bizga o'qrayib qaradi. Yovvoyi hayvonday lablari orasidan tishlarini ko'rsatdi. Turgan joyimizda qotib qoldik. Nova so'nggi bora hayqirdi. Bu zafar hayqirig'i edi chog'i. Keyin ortga o'girildi. Chaqqon qadamlar bilan o'rmon tomon yugurib, qalin daraxtzor orasida ko'zdan g'oyib bo'ldi. Biz esa atrofimizni qurshagan sukunat ichida lol-u hayron turardik.